Bizda challenge yetyapti Timur bilan qo'limizda bat mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20 23 26 26 yo 27 ta xullas $700 bo'ladi. Qumor deb o'ylasanglar ham boshqa bu qumor uchun emas, motivatsiya uchun. Ikkita 22,5 kilo olayman-da, ikkita 22,5 kilo olay. Timurni Malatya degan mashg'ulot bor. Yutqazish meniki, menimcha yutqazaman. Sababi ancha bo'ldi, gantel ushlamaganimga. Lekin shunday harakat qilib qo'yaman. Ba'zan bor. Xullas, ishlaymiz. Kim to'xtab qolsa, birinchi o'sha yutqazadi. Yoki xalturik qilsa, ko'tara olmay qolsa yutqazadi. Oxirigacha olib o'rgan odam yutadi. Bilmadim, 1 minut, 2 minut oxirigacha ko'ramiz. Ketdik. 3 2 1 Niye dengini çok? 36 37 38 39 Karo. 40 oldinlari O motivatsiya 60 kiloda ham qilardim. Adak $700 uchun men bunaqa podxodni 10 ta qilib beraman. Kuniga $7,000 bo'lar ekan. Timur kriptovalyutasida pulni kachat qilaversin, men undan mana shunaqa challenge orqali yuta olaveraman. Самый дорогой тренер. Просто motivatsiya uchun-da. O'zim ham nimaga anaqa Timurdan so'rab turmoqchi edim, pul kipirovkalarga men Muay Thai kiyimlarni so'ramay turdim. Timur davay dedi, mana shunaqasi aldadim-da, yutqazishini bilaman-ku. Cheater ham bo'lish kerak. Так что Timur rozilik bilan faqat bratan. Весь тайский одежда покупаете. Bam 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 bam.